Qirg'iziston sovliqlarimiz keldi mana. Bitta ona bolasi bor, ikkita ona bolasi bor. Qolganlari yakka. Balki qochgan, balki qochmagan. Aniq emas. Yoshlari yosh. Ikki dona 8 tishi bor, bitta tishi tenglagani bor. Qolgan hammasi 2 tish, 4 tish, ikkita 6 tishi bor, yosh qo'ylar. Hammasi bir joyga 6,5 milliondan, tanlab olishga 7 milliondan. Qo'ylarni kattalari ham bor, har xil qo'ylar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 93 958 87 87.